barchaga salom aziz do'stlar sizlar bilan Mansur Fit. tezda massa olish uchun necha litr suv ichish kerak bir kunda shu savolga javob topamiz videoni boshlashdan oldin videoga like va obuna bo'lishni unutmang Qana ketdi. odam 80% suvdan tashkil topgan lekin har doim ham bast ya'ni yoshimizga qarab yosh bolalar 90% suvdan tashkil topgan bo'lib a qariyalar ellik oltmish foiz suvdi tashkil qiladi va shuningdek organizmdagi zapas suv miqdori bizni muskullarimizga va yog'larimizga qarab foizi ma'lum qilinadi va siz kun davomida harakatizga to'g'ilanadi umuman olganda sportsmenlarda doim suv organizmda ko'p bo'ladi sabab ularda aktivniy kletkalar massalari o'z zaxirasiga iste'mol qiluvchi elementlar jalb qilib oladi bilasizlarki iste'mol qiluvchi elementlar suvsiz ular organizmda yig'ilmaydi bitta molekula glikogen bilan to'rtta molekula suv yig'iladi aytgancha kreatin bilan ham suv yig'iladi siz kreatin ichganingizda muskul kletkalari ko'payishni işte boshlaydi shu bilan suv ham ko'payadi u nafaqatgina мышечный kletkalar razmerini kattaytiradi va balki uni kuchaytirishga olib keladi chunki iste'mol qiluvchi elementlar ko'paygan hozir bu masala emas savol qancha suv ichish kerak tez massa olish uchun bunda olib qaraganda juda ko'p olimlar aytishiga qarasak minimal odam bir sutkada 500 ml millilitr suv ichishi kerak bu faqatgina o'lib qolmaslik uchun vообще olsak kuniga ikki uch litr suyuqlik ichish zarur ahamiyat beramiz suyuqlik deyilyapti suv emas gap borki bir bir yarim litr suv ichish kerak deyishadi tushuntirsam bu oddiy masalan siz choy yoki kofe ichsangiz kofeda kofein bo'lib u мочегонны ta'sir bo'lib organizmdan suv chiqarib tashlaydi yana aytishadiki bitta stakan choy ichsangiz uni orqasidan bitta stakan suv ichish kerak deb savol unda qancha toza suv ichish kerak kuniga ikki litr va orqasidan ikkita stakan kofe va orqasidan yana bitta ikkita stakan suv ichamanmi balkim man shokolad yeb olgan bo'lsam unda ham kofein bor unda man qancha suv ichishim kerak shokoladdan keyin qo'rqib ketyapman bitta achchiq shokolad va kofe ichsam qanchalik suv ichishim bu gaplardan boshim aynalib ketyapti shuning uchun bekorga rekomendatsiya qilinmagan ikki uch litr suyuqlik qaysi ichimlikdan olinishini agarda bu alkogol bo'lsa unda buni suyuqlik deb aytib bo'lmaydi agar bu choy bo'lsa unda boshqa gap choy ham normalniy choy bo'lsa achchiq shifir bo'lmasligi kerak основной рекомендация 2-3 litr suyuqlik kuniga agar siz kuniga 2-3 litr toza suv ichsangiz unda boshqa suyuqliklar kamroq bo'lishi kerak shuning uchun bu yo'nalishlar 2-3 litrga to'g'irlangan massa olishga to'g'irlasak olimlar aytishiga qarasak qancha muskul massasi katta bo'lsa shuncha suyuqlik iste'mol qilish lozim umuman sportchilarni olsak har xil sport turi bilan shug'ullanuvchilar bor suv ichish trenirovkadan oldin va keyin va hokazo qanchalik siz terlasangiz shuncha tuz suyuqliklar chiqadi sizdan shunda sport yo'nalishiga va terlashingizga qarab suv ichiladi chunki trenirovka qilayotgan zalda xona harorati va siz qanchalik kuchli trenirovka qilishingiz va suyuqlik yo'qotishga va uni to'ldirib turishga suv juda yordam beradi ayniqsa buloqdan olingan suv chunki u oddiy suvdan ko'ra ancha foydasi kuchli yana bitta norma o'zim ham suvni normasiga e'tibor berib yurmoqchi bo'lganman lekin manda o'xshamagan bu uch to'rt yil oldin hozir o'xshadi chunki har doim oldimga bitta baklashkada suv qo'yib doim ichib o'tirardim shunda organizmim ko'proq suv ichishga o'rgandi yana qancha ko'p suv ichsangiz shuncha qorin tez ochadi massa olaman deganlar uchun bu juda muhim так qolgan suyuqliklardan sho'rva choy boshqa ichimliklardan tashqari man tavsiya qilaman kuniga toza ikki uch litr suv ichishlaringni lekin massa naborga buni ahamiyati yo'q deb o'ylayman chunki man massa olayotganimda suvga unchalik e'tibor qilmaganman va massa yaxshi olganman savol unda nimaga ichish kerak suv bu чисто sog'liq uchun va organizmni tozalash uchun deb o'ylayman